Poytaxtimizda gemodializ va gemotransfuziya olayotgan bemorlar orasida parenteral virusli gepatitlarni tashxislash va davolash mavzusida ilmiy-amaliy o'quv seminari bo'lib o'tdi. Tadbir Sog'liqni saqlash vazirligi hamda Virusologiya ilmiy tadqiqot instituti tomonidan tashkil etilib, unda xastalikni aniqlash va davolash bilan shug'ullanuvchi ixtisoslashtirilgan tibbiyot markazlari, yuqumli kasalliklar shifoxonalari mutaxassislari, tibbiyot oliy o'quv yurtlarining tegishli kafedralari xodimlari ishtirok etdi. Seminarda gemodializ va gemotransfuziya muolajalarini olayotgan bemorlar orasida parenteral gepatitlarni erta aniqlash, davolash va tashxislash dasturini samarali amalga oshirib, mutaxassislar tayyorlash kabi masalalarga alohida e'tibor qaratildi. Hozirgi kunda bu gepatit C'ni davo choralari, ya'ni dori-darmonlari dunyoda yaratilgan, O'zbekistonga olib kirilmoqda. Mana shu dorilarni shu bemorlarga yetkazish va bemorlarni shu gepatit C'dan xalos qilish choralari maqsadida seminar tashkil qilinyapti. Butun respublikadan mutaxassislar yig'ilgan va bu seminarlar joylarga chiqib, bugungi tayyorlangan trenerlar orqali davom ettiriladi va albatta shu chora-tadbirlar orqali yaqin yillar, 1 yil, 2 yil ichida O'zbekistonda shu gepatit C'ni kamaytirish va yo'q qilish choralari ko'rib chiqiladi. Qayd etilganidek, O'zbekiston virusli gepatit bo'yicha endemik mamlakatlar toifasiga kiritilgan. 2018-yildan boshlab yurtimizda gepatit B va C skriningini tashkil etish va virusga qarshi terapiyadan foydalanish imkoniyatini ta'minlash bo'yicha tadqiqotlar o'tkazib kelinmoqda. Xususan 2022-yil 16-mayda qabul qilingan ayrim dolzarb virusli infeksiyalar tarqalishiga qarshi kurashish chora-tadbirlarini takomillashtirish to'g'risidagi prezident qarori asosida 2030-yilgacha mamlakatimizda gepatitning C turini bartaraf etish va B turini kamaytirish ko'zda tutilgan. Shunga muvofiq Virusologiya ilmiy tadqiqot instituti qator mas'ul muassasalar bilan birgalikda yurtimiz bo'ylab salkam 2 million kishini skriningdan o'tkazishni rejalashtirib, joriy yilning 3 oyi davomida 1 million 400 ming nafar aholi tibbiy tekshiruvdan o'tkazildi. Shuningdek, mazkur muassasa Germaniyaning Gannover tibbiyot maktabi bilan hamkorlikda O'zbekistonda virus bilan chaqirilgan jigar saratoni profilaktikasi, Toshkent Gannover jigarni o'rganish tarmog'i loyihasini amaliyotga tatbiq etmoqda. Ushbu loyihadan ko'zlangan maqsad yurtimizda virus bilan chaqirilgan jigar saratoni profilaktikasining samarali va barqaror tizimini yaratishdan iborat bo'lib, uning doirasida yurtimizga ultratovush tadqiqotlarini o'rgatishda qo'l keladigan O'zimentor simulyatori keltirildi. Shu bilan birga ayni paytda institut tomonidan biobank tashkil etish choralari ko'rilmoqda. Tadbirda shu haqda so'z borar ekan, sohada amalga oshirilayotgan bunday ishlar yurtimizda yuqumli kasalliklarning sabablari, tarqalish darajasi va xavf omillarini tahlil qilishda hamda bemorlarning genetik ma'lumotlari asosida yangi davolash usullarini yaratishga zamin hozirlashi alohida ta'kidlandi. Onkogematologik kasallarda gepatit B va C kechishini o'rgandim. Chunki virusli gepatitdan tashqari bizda toksik gepatitlar ham bor. Ximiyoterapiya dori vositalari jigarga ham o'z ta'sirini ko'rsatadi. Shuning uchun biz mana bugun yig'ilganimiz sababi shu muammolarni yechish. Aytganimdek, vaqtida davoni qilish, tashxisni qo'yish. O'quv seminari munozaralarga boy bo'lib, yakunda qatnashchilarga tegishli sertifikatlar topshirildi.